Korrupsiya bu shaxsiy manfaat o'zinikini, xoh o'zinikini, xoh boshqalar shaxsiy manfaati yo'lida biror bir ishni bitirib berish yuzasidan olinadigan bu pul summasi bo'lishi mumkin yoki qandaydir bir xizmat turi bo'lishi mumkin. Endi u korrupsiya degani pora olish, pora berish yoki pora berishda ishtirok etish degani. Korrupsiya nima degani? Pora degani. Korrupsiya bu o'zini manfaati bu. O'ylagan holda pulni berib, tezroq ishini bitkazish. Pora. Korrupsiyani bilmadim, tushunmadim. Ochilgan. Korrupsiya bu misol uchun poraxo'rlik degani. Bir ishni bajarib berish evaziga pul undirish. Soqqabozlikda nima bo'ladi? Pul. Lotincha so'zdan olingan bo'lib, yemirish degan ma'noni bildiradi. Korrupsiya degani davlatni ichidan yemiradigan bir illat hisoblanadi. Pora olish, pora berish yoki pora olish berishda vositachilik qilish. O'sha Jinoyat kodeksining 210-moddasi bilan pora olish, 211 shu vositachilik qilish shu hisoblanadi. 210dan 212gacha o'sha pora olish jinoyat hisoblanadi bular. Pul olib shu kimlandir nimagadir ishini bitkazish. Korrupsiya bu yomon illat. Ko'pchilik iste'dodli, iqtidorli yoshlarning ham yoki tadbirkorlarning ham faoliyatiga katta bir to'siq bo'lishi mumkin. Qonunda belgilangan biror vazifani chetlab o'tib, qonunga zid ravishda harakatlarni bajarish. Juda og'riqli savol berdingiz. Pora bilan korrupsiyani ko'pchilik adashtirib qo'yishadi. Pora bu bir martalik manfaat yo'lida olingan bir vosita pulni pora deyishadi. Bu tizimlashgan bo'lsa agar tepadan pastga qarab tizimlashgan bo'lsa buni korrupsiya deyishadi. Porasiz bo'ladi. Odam o'ziga bog'liq endi. Endi bu pora berish albatta har xil faktorlarga, har xil nimalarga bog'liq, sharoitlarga bog'liq. Mana masalan, ba'zi bir davlatlarda poraga qattiq qarshi kurashiladi. Mana masalan Germaniya misol keltiradigan bo'lsa yoki Xitoy. Buda masalan poraga juda qattiq qarashadi. Даже poraga o'lim jazosi belgilangan masalan Xitoyda. Joy kelsa bo'ladi, joy kelsa endi ba'zi bir joylarda, ba'zi bir hududlarda endi tezroq ishni bitkazish uchun, vaqtni tejash uchun shu pora beriladi, korrupsiya pul. Shu bilan ish tezroq bitadi. Porasiz ish bitirish mumkinmi? Mumkin. Porasiz ish bitirsa ham bo'ladi, misol uchun endi qiyin o'kdan misol uchun. Bu aslida o'zimizda ham shunaqa bir oddiy holat bo'lib qolganda, masalan ko'p joylarga murojaat qilganimizda o'zimiz vaqtni tejash uchun yoki ishimizni tezroq bajarish uchun ham masalan pora taklif qilamiz. Va bu albatta o'sha qarsak ikki qo'ldan chiqadi degandek, ikki tomon ham bir-biriga sharoit yaratib beradi. Porasiz albatta bitirsa bo'ladi, u odam o'ziga bog'liq. O'sha mansabdor shaxsi o'ziga bog'liq. Iymoniga bog'liq. Har bir inson o'zidan kelib chiqqan holda bir anaqa qilsa bo'ladi-da. Obязательно poraxo'rlik qilib, boshqa narsa qilib kun ko'rib yo boshqa narsa qilsa bo'lmaydi. Obязательно ishlasa, to'g'ri ishlasa, el qatori nimani ishlasa, poraxo'rliksiz ham shundan chiqsa bo'ladi. Porasiz ham ish bitirsa bo'ladi, lekin bizani odamlarimiz ba'zi birlari endi shu narsa tushunchasi sal kamroq. Misol uchun pora olmaydigan odam ham keyin pora bergandan keyin ular ham keyin majbur bo'lib qoladi shu porani oladi degan. O'zimizga bog'liq baribir, shu o'zimiz o'rgatamiz baribir. Mansabdor shaxslarni ham shu pora olish. Albatta bu pora berish bu noto'g'ri ish. Ko'pchilik o'zini masalan vaqtini ayash maqsadida yoki ishini tezroq, yaxshiroq bitirish maqsadida pora berishga harakat qiladi. Va albattaki uni pora beruvchi taklif bo'lgandan keyin talab ham bo'ladi. Kimdir masalan taklif qilsa albatta oluvchi ham bo'ladi. Bo'ladi albatta. Buning uchun avvalo odamda vijdon bo'lishi kerak, oilada yaxshi tarbiya topgan bo'lishi kerak, keyin huquqiy ong, huquqiy madaniyati bo'lishi kerak albatta inson. Man sizga Singapur tajribasini misol qilishim mumkin korrupsiyani yo'qotish bo'yicha. Singapurda shunaqa tajriba o'tkazilgan. 1961-yilda Singapur mustaqil bo'lgan bo'lsa, o'sha yilni o'zidayoq Singapurda asosan korrupsiyalashgan davlat organi bu bojxona tizimi bo'lgan. Hamda bojxona tizimini butunlay birorta xodim qolmaguncha hammasini ishdan bo'shatib, butunlay xodimlar tarkibi qayta yangidan tuzib chiqilgan. Mana shu narsa balki Singapur hozirda mana shu darajada rivojlanishiga sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Birinchi o'rinda o'sha qonunlarni
yana ham qattiqroq qilish kerak, yana ham nima deydi, qonunlarni kuchini kuchaytirish kerak. Lekin o'sha qonunlar kuchaytirilgandan keyin bu qonunlar ishlash kerak. Oliylar oshirish kerak shu. Odamlarni robotga almashtirish kerak. Tamam, ana shu. Чтоб sun'iy intellekt yaratib pul berganda olmaslik uchun. Hatto любой odam ham oladi korrupsiyani. Menimcha shu. Boshqa yo'lini bilmadim. Poraxo'rlarni yo'q qilish kerak. Korrupsiyaga qarshi kurashishdan oldin odamlarni o'zi boshlash kerak. Unasiga misol uchun ular o'zi yondashmaydi. Odamlar o'zi beradi. O'zi xohishlar bilan beradi. Korrupsiyani odamlar o'zi boshlaydi. Buncha odamlarni o'zida bo'lsa, keyin misol uchun korrupsiya yo'qoladi o'ylayman. Qonunlarni kuchaytirish kerak. Bilmadim endi unga kim nima. Taklif bildirishyapti mana hamma yuqoridagi insonlar ham hammaligi. Qani shunda kelib turib bir yoqadan bosh chiqarib hamma ishlasa normalni bo'ladi hammasi davolasi. Jinoyat kodeksimizda o'zi pora olgan ham pora bergan ham bir xil javobgarlikka tortiladi. Lekin bunga nisbatan o'sha bu korrupsiyaga olib keladigan holatlarni oldindan bartaraf etish kerak deb lozim deb hisoblayman. Hamma narsani o'sha o'sha pul beradigan porani miqdorida o'sha narsalarni narxini qo'yib qo'yish kerak. Zo'ja o'qishga kirish. O'qishga kirishda ham o'sha pulli qilib, masalan, 1 yilda qandaydir miqdor qilib, shu pulni bersa o'qiyveradi, o'shanda korrupsiya sal kamayadi. Korxonalarda, boshqa joylarda ham shu hamma narsani narxini qilib qo'ysa, baribir narxini qilmasa, poraxo'rlik bo'lyapti. Ali Xo'ja. Insonni o'zi vijdonan toza bo'lish kerak deb o'ylayman. Sabablarni o'rganish kerak. Avvalambor qayerdan kelib chiqishini o'sha sabab. Keyin masalan, nima uchun olyapti? Olmasa ham bo'ladimi yo'qmi? Masalan, ba'zilar o'qishni aytadigan bo'lsak, u yerda masalan oylik kam degan vajini ko'rsatadi. Masalan, majbur masalan o'qimaydigan talabalardan pul olishga majbur bo'ladi. Korrupsiyani yo'q qilish uchun mana yurtboshimiz 2019 yil yanvar oyida huquqiy huquq madaniyatini oshirish bo'yicha farmonlari chiqqan. Shu farmonlar ijrosida yuzasidan o'sha samarali ishlar olib borilsa, mexanizm olib tiklansa, albatta bu yo'q bo'lishga olib keladi. Yo'q bo'lib ketmaydi, lekin kamayishga olib keladi. Ma'yo bo'lmaydi. Endi yo'q qilish imkonsiz. Har bir davlatda bor bu narsa.